Assalomu alaykum aziz fizika ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan Registon o'quv markazi Chilonzor filiali o'qituvchisi Hayajon Aydarov. Bugun sizlar bilan biz bir masalaga bir yechim loyihasi asosida fizika fanidan quyidagi masalani ko'rib chiqamiz. Masala shartda aytayaptiki, elektr maydon kuchlanganligi 12 kilovolt taqsim metr bo'lgan bir jinsli maydonda zaryadli plus 2,5 nanokulon zaryadli nuqtaviy zaryad joylashgan. Nuqtaviy zaryaddan 5 cm masofalarda joylashgan A va B nuqtalarida elektr maydon kuchlanganligi qanchaga teng debdi. Xo'p, masala shartida mana aytayaptiki, elektr maydon kuchlanganligi Y barabar ekan 12 kilovolt taqsim metr. Bir jinsli maydonda 2,5 nanokulon zaryadi plus 2,5 nanokulon ekan. Buni kulonga o'tkazadigan bo'lsam, biz bilamizki, 1 nano degani bu 10^-9. 2,5 nanokulon desa 2,5 ko'paytirilgan 10^-9 kulon. Xo'p, endi nuqtaviy zaryaddan 5 cm masofalarda joylashgan A va B nuqtalaridagi mana chizmasi mana bunaqa ko'rinishda berilgan. Masala shartida endi biz aytayaptiki, mana bu quv zaryaddan 5 cm masofalarda joylashgan A va B nuqtalaridagi elektr maydon kuchlanganligini toping deyapti. Radius deb oladigan bo'lsam, shuni mana shu aylana radius deydigan bo'lsam, radius 5 cm ekan. 5 cm degani bu 5^-2 metr. Endi A va B nuqtalaridagi elektr maydon kuchlanganligini topish kerak ekan. EA va EB. Mana masala shartda aytibdiki, bir jinsli maydonda mana plus quv zaryadli zaryad joylashtirilgan, shundan 5 cm masofalardagi A va B nuqtalaridagi elektr maydon kuchlanganligi qanday deyapti? Xo'p, birinchi o'rinda bir jinsli maydon nima degani o'zi? Bir jinsli maydon degani bir jinsli maydonni ixtiyoriy bitta nuqtasini tanlab oladigan bo'lsam, o'sha nuqta ichida elektr maydon kuchlanganligi bir xil, ya'ni mana biz berib qo'ygan 12 kilovolt taqsim metri mana shu bir jinsli maydonning ichidagi ixtiyoriy bitta nuqtasida elektr maydon kuchlanganligi 12 kilovolt taqsim metr elektr maydon kuchlanganligi bor degani. Endi biz A nuqtani ko'radigan bo'lsak, shu A nuqtada mana bir jinsli maydonning elektr maydon kuchlanganligi mana chizmada o'zi ko'rinib turibdiki, o'ng tomonga yo'nalgan. Ya'ni mana bu nuqtada yozadigan bo'lsam, mana bu Y. Endi mana bu quv zaryadi joylashtirilganligi uchun quv zaryadining ham alohida o'zini elektr maydon kuchlanganligi bo'ladi. Xo'p, uni qanday qilib topib olamiz? Birinchi o'rinda uni yo'nalishini topib olishimiz kerak. Bizda zaryadimiz plus ishoral. Plus ishoral desa, elektr maydon kuchlangan har doim plusdan chiquvchi va minusga kiruvchi edi. Demak, mana bu nuqtada mana bu zaryadning elektr maydon kuchlanganligi yuqoriga yo'nalgan bo'ladi mana. Buni qanaqadir yechtiriq deydigan bo'lsam, bu yechtiriqni topish kerak bo'lmasa, k q taqsim r kvadrat. Agar buni topib oladigan bo'lsam, k ning o'rniga k bizdan bilamizki, elektr doimiysa, buni son qiymati 9 ko'paytirilgan 10^-9 newton ko'paytirilgan metr kvadrat taqsim kulon kvadrat. Endi o'rniga qo'yadigan bo'lsam, 9 ko'paytirilgan 10^-9 ko'paytirilgan qo'lni o'rniga 2,5 10^-9 taqsim r kvadrat, ya'ni 5 10^-2 ning kvadrati bu 25 ko'paytirilgan 10^-4. Agar men buni hisoblaydigan bo'lsam, bizda natija 9 ko'paytirilgan 10^3 volt taqsim metr kelib chiqadi. Bu deganiki, 10^3 volt degani bu 1 kilovolt degani. Bu 9 10^3 esa 9 kilovolt taqsim metr. Mana biz mana bu nuqtadagi yechtiriq topib oldik. Endi mana shu A nuqtadagi elektr maydon kuchlanganligi degani bu mana shu yechtiriq bilan Y ni natijalovchi elektr maydon kuchlanganligi, ya'ni mana buni. Endi mana buni YA deydigan bo'lsam, siz mana ko'rib turibsiz, mana bular orasidagi burchak 90 grad. Bular orasidagi burchak 90 grad bo'ladigan bo'lsa, natijasini topish kerak bo'lsa, YA barobar ilzosida Y ishtirig'ini kvadrati i plus Y ni kvadrati.
Agar men buni hisoblaydigan bo'lsam, xo'p, yechtiriqni o'rniga 9 kilovolt taqsimmetr, a yin o'rniga esa 12 kilovolt taqsimmetr qo'yaman. 9 ning kvadrati plus 12 ning kvadrati bundan 50 solib hisoblaydigan bo'lsam, bizda natija 15 kilovolt taqsimmetr chiqadi. Mana biz A nuqtadagi natijalovchi, ya'ni elektromagnit kuchlangan to'p oldik. Endi masalaning davomi, ya'ni B nuqtaga o'tamiz. Xo'p, B nuqtada ham elektromagnit kuchlanganligi, ya'ni bir jins elektromagnit kuchlanganligi va mana bu zaryadning hosil qilgan elektromagnit kuchlanganligi bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rinda mana bir jins elektromagnitning elektromagnit kuchlanganligini yozadigan bo'lsam, bu ham o'ng tomonga yo'nalgan, ya'ni men B nuqtadan chiqib mana bu tarafa qarab mana y i yana qanaqadir mana bu quv zaryadning elektromagnit kuchlanganligi. Xo'p, bu ham mana qanaqadir r masofada o'tiribdi. Plus zaryad, ya'ni plus zaryaddan chiquvchi elektromagnit kuchlanganligimiz minus tarafga qarab boruvchi. Mana bu yerda mana biz quv zaryadimiz plus chorda bo'lgani uchun mana shu nuqtadan chiquvchi mana qanaqadir bu ham y shtrix deydigan bo'lsam, bu y shtriximiz ham xuddi mana bunga teng. Chunki masalamiz aytayaptiki, 5 cm'da joylashgan A va B nuqtalaridagi deyapti. Mana bu ikkita nuqta ham quv zaryaddan 5 cm masofada joylashgan. Zaryad ham quv, K ham biz bilamizki elektr doimiyasi, ya'ni bir xil. Shu sababdan ikkalasi ham y shtrix, ya'ni 9 kilovolt taqsimmetr chiqadi. Demak, mana bu nuqtada B nuqtadagi o'sha bir jinsli elektromagnit kuchlanganligi bilan ikkalasi bilan y shtrixni qo'shadigan bo'lsam, bu B nuqtadagi elektromagnit kuchlanganligini beradi. Ya'ni y b teng bo'ladi bizda y shtrix plus y. Xo'p, nima uchun bularni qo'shyapman? Chunki ikkalasi ham bitta tarafga qarab yo'nalgan. A bitta tarafga qarab yo'nalgan bo'lsa, ular qo'shiladi. Xo'p, agar natijani oladigan bo'lsak, y shtriximiz 9 kilovolt taqsim metr chiqqandi. 9 kilovolt taqsim metr plus y'imiz esa 12 kilovolt taqsim metr. Qo'shadigan bo'lsam, bizda chiqadi 21 kilovolt taqsim metr. Mana bizda A nuqtadagi va B nuqtadagi elektromagnit kuchlanganligini topib oldik. A nuqtada chiqdi bizda 15 kilovolt taqsim metr, a B nuqtada esa 21 kilovolt taqsim metr. Mana masala sharti bo'yicha masalani yechdik va bizda A va B nuqtalarida elektromagnit kuchlanganligi 15 kilovolt taqsim metr va 21 kilovolt taqsim metr chiqdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.